Bismillahir Rahmanir Rahim. Boshlang'ich arab tili saboqlar kitobimizni 3-chi darsga kelgan ekanmiz. Bu darsda Y harfini o'tamiz, B harfini o'tamiz, keyin K harfini o'tamiz inshaalloh taolo. Pastda ikkita nuqta bo'lsa Y harfi bo'lar edi. Agar tepada nuqta bo'lsa, bitta nuqta bo'lsa N harfi bo'lar edi. Agar tepada ikkita nuqta bo'lsa u T harfi bo'lar edi. Eng oson nuqtalar bilan ajratib olamiz. Bu ham Y, bu ham Y, bu ham Y, bu ham Y. Asosiysi pastda ikkita nuqta bu Y harfi bo'ladi. Shunda Y'ni tepasidan chiziqchi keldi, Y deb o'qidim. Pastga tushib qoldi, Y deb o'qidim. Va 9 belgi, shunda U deb o'qidim. Ana endi boshlaymiz, o'qiymiz. Kaltakcha keldi, tepasida chiziqcha nima bo'ladi? A bo'ladi, ay. Mana bunga ahamiyat bermaylik. Bu bo'lsa bo'lmasa, harakat keldim, o'qib ketaveramiz. Ya'ni mana bu mana bunday holatda ham kelishi mumkin. Yoki mana bunday holatda kelishi ham mumkin. Asosiysi tepasida qanaqa chiziqcha bo'lsa, shuni o'qib ketaveramiz. Ay bo'ladi shunda. Ay mu. Past ikkita nuqta keldi, Y deb o'qidim. Y deb to'xtadim. Nega? Chunki tepasida dumaloq belgi, to'xtash belgisi. Keyingisi zay tu. Mana bu z harf. Agar nuqtasiz bo'lganda edi, qanday o'qirdim? Roy tu deb o'qir edim. Shunda zay tu. Past ikkita nuqta Y, bu nuqta ikkitasi tepaga chiqib qoldi, shunda T ga aylandi. Zay tu. Mana bu M harf. Dumaloq belgi keldi, ya'ni pastda chiziqchadan shuna tepasida turibdi dumaloq belgi, bu M harfi bo'ladi. Tepasa may tu. May tu, to'g'rimi? Ana endi ro yu. Buni shunday o'qiymiz. Ro yu emas, yoki ro yu emas. Nega deyilsa, tepasida mana kaltakcha keldi, tepasida to'xtash belgisi. Shuning uchun biz ro yu ro yu deb o'qiymiz. Agar nuqtali kelganda edi, za yu deb o'qir edik. Rom yu, r o m. Mana bu m harf. Keyin y, keyin u. Rom yu tepadan pastga, pastdan tepaga ko'tarildi. Keyingisi ya man. Ya man. Bu kitobda sal boshqacha kelgan bo'lishi mumkin. Man tushunarli bo'lishi uchun mana bunday holatda yozildi. Shunda ya man. Mana bu m harf o'rtada. Maryam, Maryam, Maryam. Mana bu M harf. Pastigini o'qiyman. May zin o'qiyman, ani rani. May zar. May zar. May zar. May man. M harfi, M harfi. Tepada bitta nuqta N, pastda ikkita nuqta bu Y harfi bo'ladi. Shunda may man. Keyingisi ay man. Pastigi am roy ni. Am roy ni. Tushunarli, tepasida A, M de to'xtadim, R ni o'qidim, keyin O ni o'qidim. Am roy ni. Ya'ni R ni tepasida A kelsa, R u A ni O ga aylantirib yuboradi. Shunda am roy ni bo'ldi. Ana endi bu nuqtali. Nuqtasi R. Zay past ikkita nuqta Y deb o'qidim. Tepaga chiqdi T deb o'qiyman. Zay tay ni. Past ikkita nuqta Y, tepada ikkita nuqta T. Tepada bitta nuqta N. Mana bu Z harf. Ay may ni. Ay may ni. Keyingisi may tay ni. Nuqtalardan eslab qolamiz. Agar qiyin bo'layotgan bo'lsa, nuqtalardan eslab qolamiz. O'zimizga o'zimiz aytamiz. Pastda ikkita nuqta bo'lsa Y, u nuqta tepaga chiqib qolsa, ya'ni ikkita nuqta tepaga chiqib qolsa T bo'ladi, agar bitta nuqta bo'lsa N bo'ladi. Mana may tay ni. Tushunarli bo'lsa, keyingi harfga o'tamiz. Mana bu B harf. Ya'ni pastda bitta nuqta keldi, B bo'ladi. Bu nuqta tepaga chiqib qolsa N bo'ladi. B harfi ba bi bu. Tushunarli bo'lish uchun sal yoyib yuboray. Bu yog'ini ham. Shunda ba bi bu. Pastda bitta nuqta B. Agar bu nuqta tepaga chiqib qolsa, mana bunday bo'lib, nima bo'lar edi? N harfi bo'lar edi, to'g'rimi? Na deb o'qir edik. Endi pastda keldi, shunda B yoki ba yoki bu. Asosiysi pastda bitta nuqta bu B harfi bo'ladi. O'qiyman AB. Bunda eslab qolamiz, B sukunli, ya'ni B da tepasida mana bunday to'xtash belgisi dumaloq kelsa, B ni tebratamiz. AB emasdi, AB, AB. AB deb o'qiymiz. Keyingisi IB, nu, IB nu emas. IB tebratamiz. IB nu. IB nu. Keyingisi bin tu. Ko'ryapsizlarmi? Pastda bitta nuqta B, bu nuqta tepaga chiqdi, N ga aylandi. Bin tu. Keyingisi
Bay tu. Bay tu. Hop. Bay nu. Bay nu. Roy bu. Ray bu emas. Roy bu deb o'qiymiz. Roy bu. Ko'ryapsizlarmi? Pastda bitta nuqta B harfi. Keyingisi Zaynabi. Zay tushunarli. Zay pastda 2 nuqta Y. Mana bu N harfi. Agar bu nuqta pastga tushib qolganda edi, bu B bo'lar edi. Shunda Zay babi qilib o'qirdik. Bu yerda tepada keldi. Biz Zaynabi deb o'qiymiz. Mana Zaynabi. Keyingisi bar bar. Bar bar. Bar bar. Keyingisi bayram. Bayram. Bayram emas. Bayram. Keyingisi abi tebratamiz. Esda qolsin. Ab rom emas. Abi qilib tebratamiz. Abi rom. Keyin shu yerda m-ni tebratib yubormaymiz. Ya'ni abi romi. Romi emas. Abi rom. To'xtab qolamiz. Abi rom. Keyingisi min bar. Min bar. Min bar. Keyingisi bi a. Shu yerda ko'pchilik qiynalib qoladi. Shunda biz bi ni o'qiymiz. Keyin a ga o'tamiz. Bi am roy ni. Bi am. Ya'ni bi am. Bi am roy ni. Keyingisi bi bay tayni. Ko'ryapsizlarmi? Nuqtani bilsak bo'ldi. Arab tili, arab harflari juda ham oson. Pastda bitta nuqta B, B, bay. Shu yerda sal yoyvorsam osonroq bo'lsin. Yoyvoraylik. Mana bi. Bi bay yen o'qidim. Yana yoyvoray. Bi bay tay ni. Shunda bi bay tay ni bo'ldi. Keyingisi min baroy ni. Min ba roy ni. Min ba roy ni. Zay zay na bay ni. Zay na bay ni. Bu harf tushunarli bo'lsa k ni o'qiymiz. Mana bu k, ya'ni o'zbek tilidagi, lotin tilidagi o'zbekcha o'sha s harfi arab tilida k ga o'xshab ketadi. Mana s harfiga o'xshash belgini ko'rdik. Demak, bu k harf. Bu ham k, bu ham k, bu ham k, bu ham k. Hammasi k harf. Faqat bu boshida, bu o'rtasida, bu oxirida keladi. Shunda k, ki, ku. Tepasidan a kelsa a qilib o'qiyveramiz. Hop. Mana kam, kum, kun, kay, kay. Bu on sonra ders. Bak ru, bak ru, mak ru, karu, mu, kan zu. Shu yerda z'ni birinchi z'ni aytamiz, keyin u'ni aytamiz. Kan zu. Keyingisi tar ku, ka ta ba, ka ta ba. Tepada ikkita nuqta t, pastda bitta nuqta b, ka ta ba. Pastda ikkita nuqta y, yak tu bu. Yak tu bu. Keyingisi ta ro ka. Yat yat ru ku. Yat qilib t'ni bildirmasdan o'tib ketmaymiz. Shu yerda yat t'ni bildirib ketamiz. Yat ru ku. Keyingisi katabi. Katabi. B'ni tebratamiz. Katabi. Tum. Keyingisi a ma ro ka. A ma ro ka. A ma ro ka. A ma ro ka. Keyingisi a ma rot ka. Amarot ke. Kun tu. Kun tu. Bu mumkin. Bizning kitobimizda sal boshqacha kelgan. Ya'ni boshlang'ich arab tili saboqlarida m harfi mana bunday aylana bo'lib kelgan. O'zi m harfi. Mumkin. Mumkin deb o'qiymiz. Bugungi 3-darsimiz shundan iborat edi.